Assalomu alaykum, hurmatli Har xil mavzu kanalining obunachilari. Mashinamizga chiroyli logotiplarni qilib oldi, xudo xohlasa. Mana bemalol obuna bo'lib kuzatishingiz mumkin. Hammaga shunaqa mashinalar nasib qilsin. Bizni kuzatishni to'xtamanglar, xudo xohlasa. Bizni manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Shahand Olchin qishlog'ida bo'ladi. Hurmatli подписчик lar, obunachilar. Sizlarga bir qator so'rilarni qulayroq narxdagilarini tanishtirib qo'yay dedim. Chiroyli qilib ho'limga terganman bularni. Xo'p, mana bularidan boshlasak, narx-navolarini biza обзор lar sal jaydaricha bo'ladi, to'g'ri tushunasizlar. Shunday. Xo'p. 240 ga 290 bo'lgan размер dagi kravatimiz, qaydadir kravat so'ri tapchan deydi. Narx-navolari xudo xohlasa 3 million 800 ming so'm, hali ham vodiy bo'ylab доставка si bor. O'zimni kanalimdan chiqsangiz 100 ming скидка qilib beraman xudo xohlasa. Har xil mavzu o'zingizni kanalingizdan deyish esdan chiqmasin, shuning uchun. Do'lanali fason bu. Do'lanali fasoni. Bir qator ko'rsatib qo'yay. Xo'p, keyingisi 240 ga 290 bo'lgan so'rimiz. Dilali fasonimiz mana. Shunday g'ildiraklari bor hammasini. Mana sifatlarini bir qator ko'rsatib qo'yay. Чёткий sidan bo'ladi xudo xohlasa. Ustullari yong'oq. Buni narxi 4 million 200 ming so'm. Bunga ham 100 ming скидка bor o'zimni kanalimdan chiqsangiz. Ha, aytgancha qolgan viloyatlarga перевал yog'iga o'tsa 500 ming qo'shiladi. Misol 500 ming so'm Buxoro bilan Surxondaryogacha. Qoraqalpoq, Xorazm tomonlar bo'lsa yana bir 200 ming, 300 ming qo'shilib qoladi. Shunday, shuni inobatga olib o'tasizlar. Qanaqa holatda boradi deganlarga mana bunday ajragan holatda bo'ladi mana. Ko'rinishi mana. Orqa спинка, oldi спинка, laga, ikkala yon alohida bo'ladi. Albatta nomeri bo'ladi. Nomeri nomeriga bo'ladi. Shularni joy-joyiga qo'yib, mana bu turumlariga kirgizib, misol kirgizib, boshqa qilib terib olasiz. Terilgan jarayonni videolarini tashlab beramiz. Xudo xohlasa bemalol yig'ib olishingiz mumkin. Vodiyga bo'lsa, shu 4 million 100 ming ichida olib borib o'rnatib beramiz. Holatga qarab yaqinroq bo'ladigan bo'lsa, shunday holatda ham olib borib beraveramiz, darvozadan sig'adigan bo'lsa albatta. Shunday. Videolarda xato kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, ozgina gapimiz chala-chulpa bo'lib qolayotgan bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Sababi ham ish yuritamiz, ham buni ham yurityapmiz. Sababi bloger chaqiramiz, boshqa qilamiz. Effekt yaxshi bo'lmayapti. Shuning uchun qo'ldan kelganicha o'zimiz olib boryapmiz. Shularni bir поддержка qilgan holatda sizlardan bitta iltimos, like bosib, obuna bo'lib, komment yozib, videolarni tarqatib qo'yinglar. Ozgina bo'lsa ham nima desa bo'ladi, hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Biz uchun juda katta ish qilgan bo'lasiz lekin. Xudo xohlasa videoda eshitib turgan bo'lsangiz. Endi 2,5 ga 3,5 kattarog'i bor mana 5 million so'mga. Гладкий fasonda. Xo'p, bularni tanishtirib o'tdim. Endi xudo xohlasa ichkaridagi joyimizga o'tamiz. Sekin mana videoni uzmagan holatda ham o'tib ketaveramiz. Mana bu ham o'sha 4 million 100 ming o'zimni kanalimdan chiqqanlarga vodiy bo'ylab доставка si бесплатный. Qani endi mana bismillahirrohmanirrohim. Bu yoqda mana turidan bor, har xilidan, har xil mavzuda. Kanalida mana Har xil mavzu kanalida eng gigant so'ri kerak deganlarga 3 ga 4 so'rimiz. Ko'rishlaring mumkin 3 ga 4 so'rimiz. Bo'rtma gulligi deb qo'yamiz. Bo'rtma gulligi 3 ga 4 размер dagisi 10 million 500 ming so'mga 12 ta viloyat доставка si ichida, misol 10 million 500 ming so'mga. Ana bor vodiy bo'ladigan bo'lsa 10 million so'mga olib borib o'rnatib berishi bilan. Shunday. Qolgan viloyatlarga 10 million 500 ming so'mga. Buni 8 millionligi ham bor, 9 millionligi ham bor, 9,5 million shunaqalari ham bor misol. Tashlab beraveraman rasmini. Yo, bizga sal kichikroq deydigan bo'lsangiz, 2,5 ga 3,5 mana 6 million 500 ming so'mga mana. Buni ham 4-5 xili bor misol 6 million 500 ming, boya ko'rsatdim 5 million, 7,5 million, 8,5 million shunaqalari ham bor mana. Shunday. Hop, keyin mana kursi deganlarga kursi 1 million 200 ming so'm alohida bo'ladi mana kursisi. Atirgul fasonimiz. Xudo xohlasa 240 ga 290 bo'lgan so'rimiz Atirgul 3-modelimizga скидка e'lon qilganmiz. 6 million so'mga 12 ta viloyat, доставка si бесплатно bo'ladi. Shunday. Vodiyga bo'lsa, olib borib o'rnatib berishlari bilan qolgan viloyatlarga Isuzu mashinasidan berib yuboramiz, установка sini qilib olasiz. Va undan tashqari mana 2,5 ga 3,5 yana bir ajoyib bo'lgan so'rimiz. Bundan ikki komplekt bor edi. Bir komplektini buxorolik akaga berdik. Mana 2,5 ga 3,5 гладкий atirgul fason aralash mana. Ajdarho gullari bilan. Mana. Turi serobda 2,5 ga 3,5 degan misol uchun. Mana undan tashqari Korona modelimiz, xudo xolasa, ko'rishlaring mumkin mana Korona modelimiz. 7 million 500 ming so'mga mana 2,5 ga 3. 240 ga 290 chiqadi mana metrga chiqish. Shunday mana. Mana. 220 ga 270, 3 million 800 ming vodiy bo'ylab доставка bor. Mana toy so'rimiz 15 million so'm. 14 million so'mga tushirib qo'ydik. Soni 4 dona qoldi, sababi bu yilgi sezonga. Keyingi yilga yana yangilanadi. Zinapoyalari bilan 3 ga 3 so'rimiz shunaqa variantdagilari tayyor bo'lmoqda. Заказ lar olib qo'yganmiz, xudo xolasa. Shunday. Toy nomli so'rimiz. Ko'rinishlari. Va mana shohona so'rilarimiz, xudo xolasa mana. Shohona so'rilarimiz mana zinapoyalari bilan. 3 ga 3 размер 34 million so'm. Qo'lda o'yilgan, ручной mehnat. Shunday mana. Qadrli obunachilar mana. Xullas, so'ridan muammo yo'q. Qishdami, yozdami, bahordami, kuzdami, farqi yo'q. Hozirgi съёмка miz 2026-yil 26 iyul sanasiga ko'ra yoz oyida olinmoqda. Arzonlari ham bormi deganlarga mana bitta dangasa shogirdimiz tayyorlayotgani bor, ozgincha yetkaza olmayapti. Xudo xohlasa, ishchi kuchini kuchaytirib tezlashtirib yuboramiz. 210 ga 270 so'rilarimiz tayyorlanish jarayonida. Уже lakka tayyor. 2 million 200 ming so'mga vodiy bo'ylab доставка si bor. Aloqaga chiqsalaring, tayyorini rasm videosini tashlab beraveramiz, xudo xohlasa. Shunday, qadrli obunachilar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Zeriktirib qo'ymagan degan qo'ydim. Adim, xudo xohlasa, aytdim-ku, gaplarda xato kamchiliklar ketib qolsa, uzr so'rab qolamiz. Shunday. Mana. Xudo xohlasa, chiroyli qilib kelishilgan narxlarda qilib beramiz. Kimga qanaqasidan desangiz, bu yerda yo'qlarini rasmini tashlab beramiz. Boshqa albatta 2,5 ga 3,5 larni aytdim. Shularni ham hozir bir qator склад ga chiqib bitta ko'rsataman farqini. Ketdik. Xo'p, biz davom etamiz. 2,5 ga 3,5 tozalob gulligimiz bu misol uchun mana boyagi 6,5 million bo'ladigan bo'lsa, bunimiz 7,5 million mana tozalob gulligimiz. Shunday, farqi shunda. Mana bu tortma gullik do'lanali bo'ladi misol uchun. 4 million 100 ming so'm tortma gul originali bu. Qozog'istonga chiqarayotgan variantlarimizdan. Mana 2,5 ga 3,5 atirgulliklarimiz masalan. So'ridan aytdim-ku, qishin, yozin doim, inshaalloh, harakatdan to'xtamaymiz, doim bo'ladi, sababi mana inshaalloh omborimiz to'la. So'riga doim to'la bo'lsin, bozorini bersin, yaxshi niyatga qilib qo'yaverasiz, xudo xohlasa, hammaga nasib qilsin. Mana sifatlari nima deyapti? Obunachilar, mana sifatlari удар idan, xudo xohlasa. Mana bu yerda гладкий larimiz hammasidan bor. Do'lanalarimiz. Inshaalloh. Mana bu yerda gigant so'rilarimizdan ham запас i bilan tayyorlab qo'yganmiz. Sababi kamyob размер, yani kamdan kam odamga kerak bo'ladi. Kamdan kam usta tayyorlaydi misol uchun. Har kim ham tayyorlamaydi. 3 ga 4 размер. Наличие da kamdan kam odamda bo'ladi tayyor misol uchun. Tozalob gulligi mana. 3 ga 4ini tozalob gullisini 9,5 million so'm qilib beraman mana. Mana. Chuqur soyozini 9 million qilib beraman ana bu. 3 ga 4 eng gigant размер lar mana. Eng zo'rlari mana. Shunday. Doim turadi menda imkon qadar. Mana atirgullari mana 3 ga 4 atirgullar mana. Boya ko'rsatdim bo'rtma gulligini misol uchun. Mana bu yerda misol. Mana 2,5 ga 3,5, mana atirgulliklar, mana obunachilar, mana bundan ham soni 2 dona bor hozircha. Shunday. Mana toy so'rilarimiz zapasda qolganlari mana inshaalloh. Xudo xolasa, mana 3 ga 4 elitalar mana, elita modellar. Mana eng gigant so'rilar, xudo xolasa mana. Mana korona modellardan mana zapasi bilan bu. Kimga nechta, xudo xolasa. Qaydan narsa olsangiz ham реальный ko'z bilan ko'rsatdimi, ko'z bilan emas, telefonda ko'rsatdimi, boshqa qildim. Shunisini olavering, obunachilar. Shunisini olavering, hurmatli tomoshabinlar. Ko'zingiz bilan ko'rgan narsangiz boradi, xudo xohlasa. Albatta, aloqaga chiqsangiz bir qator qaysi narsa, mana shu narsam, ha, mana shu narsani rasmini tashlab beraman, ha, videosini tashlab beraman, ha, shu narsa boradi. Mana misol 59-kravat. 59-kravat sizga boradi deyman. Ana shu boradi, xudo xohlasa. Inshaalloh. Xudo xohlasa, mana shunday tortma gulliklarimiz. Endi bizni ishimiz shu, 15 yildan buyon faoliyat olib boradigan bo'lsam, inshaalloh shu darajaga keldik. Yaxshi duo qilib ko'rasiz, xudo xohlasa. Qanaqa kasbda bo'lsangiz ham sizga ham omadingizni bersin. Musofirda yurganlar ayniqsa, misol oila bag'riga, yurt bag'riga sog' salomatlikda kelishlari nasib qilsin deb qolamiz. Bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. Xudo xohlasa, sizlardan hech narsa ketmaydi. Bir поддержка bergan bo'lasizlar, xudo xohlasa. Hammaga kattakon rahmat. Videolarda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab olamiz. Kanalning nomi nimaga har xil mavzu, faqat so'ri ko'rsatyapsiz yo boshqa qilyapsiz deganlar uchun ulari ham bo'ladi. Imkon darajasida vaqtiga qarab vodiydagi arzon va sifatli bir misol boshqa mahsulotlarni ham imkon darajasida ko'rsatishga harakat qilaman. Hammaga rahmat. Sog' salomat bo'linglar.